Aqlli odam faqatgina mana shu kunini g'ami bilan yashamaydi. Oqil odam ertangi kunni, qiyomat kunning g'ami bilan yashaydi. Chunki qiyomat kunida Alloh taolo to'xtatib bittama-bitta so'raydi bizdan. Nima uchun bunday qilding? Nimaga ayolingni urding? Nimaga ayolingga taloq berding? Nimaga farzandingni tarbiyasini tashlab qo'yding beparvo? Nimaga tijoratda mana bunday ish qilding? Nima uchun umringni telefon bilan o'tkazding? Nima uchun sotsial setda o'tirding? Nima uchun televizorda o'tirding? Nima uchun qo'lingdan telefoning tushmadi? So'raydi akalar. Payg'ambarimiz aytadilar, bandani qadami qiyomat kunida jilmaydi o'rnidan to umrini nimaga sarflagan so'ramagunicha, pulini so'ramagunicha, sog'ligini, yoshligini so'ramagunicha. Har bitta narsamizga javob bor. Birodarlar, addayyan siyg'ai mubolag'a qancha kichkina bo'lmasin, Alloh uni hisoblaydi. Qancha katta bo'lmasin, albatta hisoblaydi va mana shu ishimizga jazo mukofot beradi. Robbimiz addayyan bo'lgan zot. Birodarlar, bu foniy dunyoda turar ekanmiz, shu dunyoni o'zi bilan mashg'ul bo'lib qolmaylik. Abadiy hayotga, abadiy dunyoga tayyorgarlik ko'raylik. Chunki bu kunlarimizda har bittasiga albatta al-Maliki Dayyan bo'lgan zotning oldida